hammamizga ma'lum ki bu til tarixan shakllangan, ma'lum bir me'yorlarga solingan va muayyan jamiyat a'zolari tomonidan ishlatiladigan, qo'llaniladigan, ular o'rtasida muhim aloqa vositasi sanalgan ijtimoiy hodisa sanaladi. Tilning eng muhim jihatlaridan bittasi uning ijtimoiy hodisa ekanligidir. Endi ijtimoiyat kim bilan bog'liq? Albatta, inson bilan bog'liq. İnsan bilan bog'liq bo'lgandan keyin shu jamiki mavjudotlar ichidan, jonzotlar ichidan faqat insonga fikrlash qobiliyati berilgan. O'shaning uchun bu yerda bitta narsa kelib chiqadi, tafakkur masalasi, fikr masalasi kelib chiqadi. Tafakkur bilasizlar, bu fikrning ko'pligi sanaladi. Demak, inson u o'zini o'rab turgan tashqi olamga doim faol munosabatda bo'ladi. O'sha faol munosabatda bo'lish jarayonida uning ongida o'sha voqea va hodisalarga munosabat bildira olish imkoniyati yuzaga keladi. Ana shu imkoniyat bu tafakkur bilan bog'liq. Hazrat Navoiy aytadiki, nimaki bilmish odamizot, nimaki qilmish odamizot, tafakkur bilan bilmish odamizot deydi. Bekorga emas. O'sha bu yerda tafakkurga o'sha insoniyatning bog'liq holatda ekanligi ulug' shoirimiz tomonidan alohida ta'kidlanyapti. Til ve tefekkür bir-biri bilan çambarchas bog'liq. Çünkü her qanday narsa aslında ongda paydo bo'ladi. Tilshunosida shunday bir oltin qoida bor. Til bu ongning voqealanishidir deydi. Çünkü mavhum narsa va mantiqan o'ylab qaraydigan bo'lsak, tafakkur bu mavhum narsa. U nurdan tez, shamoldan uchqur, dunyoni u chekkasidan bu chekkasiga fikr bilan xayol bilan borib kelish mumkin, lekin uning voqealanishini oladigan bo'lsak, yuzaga chiqishini oladigan bo'lsak, o'sha til bilan nutq bilan bog'liq holatda ketadi. O'shaning uchun ikkalasi teng rivojlangan holatlar. Misol uchun, tafakkur bu fiziologiya bilan, psixologiya bilan bog'liq. Til alohida fan yo'nalishi sanaladi, lekin albatta o'sha psixologik jihatlari, tilning fiziologik jihatlari bu tilshunoslikning eng muhim qarorlaridan bittasi sanaladi. O'sha yo'nalishda mana bilasizlar, o'sha tilning tafakkur bilan mantiq bilan bog'liq holatda alohida yo'nalish paydo bo'lgan, psixologiya bilan bog'liq holat yo'nalish paydo bo'lgan, interlingvistika, psixolingvistika degan yo'nalishlar hozir taraqqiy etib boryapti. Ular o'sha tilning tafakkur bilan bog'liq tomonlarini o'rganadi. Tilsiz tafakkur, tafakkursiz til yo'q. Tafakkur birlikleri idrok, his tuyg'ular, idrok, tushuncha, tasavvur, hayol, bular hammasi bilasizlar, psixologiyada ham bor, mantiqda ham bor. Ular o'sha mantiq fani nuqtai nazaridan, psixologiya fani nuqtai nazaridan o'rganadi bularni. Lekin til alohida. Til birliklari tafakkur birliklaridan yoki psixologiyadagi birliklardan keskin farq qiladi, o'ziga xos, lekin chambarchas bog'liqligi bor. O'shaning uchun til ong qadar qadimiydir degan fikrga qo'shilish kerak. Ikkinchidan, til murakkab hodisa, ya'ni murakkab sertarmoq hodisa. Til birliklari bir-birlari bilan uchta jihatdan birlashadilar yoki o'sha tildagi uchta katta holatni tilshunoslar ajratib ko'rsatishadi. Til birliklari o'rtasidagi paradigmatik munosabatlar, ya'ni o'xshashlik munosabatlari, ikkinchisi sintagmatik munosabatlar, ketma-ketlik munosabatlar va iyerarxik munosabatlar. Chunki hammasi bir-biri bilan chambarchas bog'liq bo'ladi. Bunday olib qaraydigan bo'lsak, mana tovush bo'g'inning, bo'g'in so'zning, so'z birikmasining, so'z birikmasi gapning yoki mana til nuqtai, hozir men nuqtai nazardan oldim. Til nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, fonema, morfema, leksema, sintagma, sintaksema bir-birining ichiga kirib boradi. Mana shu iyerarxik munosabat, pog'onali munosabat. Endi hamma narsa ketma-ket chiqadi. Ana misol uchun bahor deb aytmoqchi bo'lsak, B'dan keyin O, undan keyin H, undan keyin O, undan keyin R kelib turib, birlashtirib, undan keyin bitta shu so'zni hosil qilishi bu ketma-ketlikka asoslanadi. Gap qurilishida ham o'sha ketma-ketlik bor yoki o'xshashlik munosabatlari. Mana bahor deyishning o'rniga biz ko'klam deyishimiz mumkin, Navroz deyishimiz mumkin. Ular muayyan ma'noda o'sha bitta fasl ma'nosini beradi. Bu yerda o'sha paradigmatika yuzaga chiqyapti. O'shaning uchun bu ikkalasini biz hisobga olishimiz kerak. Til bilan nutq o'rtasida ham mustahkam aloqa bor. Chunki
Bu nutk aslında telin vakiyelenişi, o şey manada tel alaka kuralı, nutk ise alaka usulü, tel imkaniyat, nutk vakiyelik, tasarçalik, tel umumili, nutk susili, alakadali kabi ölçemler boyunca birbirinden farklı. O şey halatlar boyunca biz tel birlikler bile nutk birliklerini hem birbirinden farklılaşmamız gerekir. Tel birlikler bu fonema, morfema, leksema, konstruksiya hisoblansa, nutq birliklari fon, mor, leks, so'z shakllari, so'z birikmasi, gap, mikrotekst, makrotekst kabi birliklar bilan ifodalanadi. Ikkinchi tomondan olib qaraydigan bo'lsak, mana sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, doim men bu misolni aytib beraman. Masalan, elektronlar oqimi, ya'ni biz chiroqni yoqmasdan turib uni ishlayaptimi, ishlamayaptimi bilmaymiz. Lekin sistema shunday qurilganki, elektronlar oqimi simlar orqali olib kelingan buni telga mengzash mumkin. Chiroqni yoqqanimizdan keyin chiroq yonadi. Buni nutqqa mengzashimiz mumkin, o'xshatishimiz mumkin. Chunki bittasi bu mohiyat, ikkinchisi hodisa. Mohiyat bu elektronlar oqimi, hodisa chiroqning yonishi. O'shanga o'xshab turib, til bilan nutq o'rtasidagi munosabatni yuzaga chiqarishimiz mumkin. Endi ikkalasi ham qadimiy, chunki til paydo bo'lishi bilan nutq paydo bo'lganda, lekin ikkalasi bir-biriga doim ziddiyatda qo'yiladi. Agar esingizda bo'ladigan bo'lsa, mana shu til va nutq antinomiyasini birinchilardan bo'lib Vilgelm fon Gumbel buyuk tashnos o'sha qo'yib bergan edi. Til bilan nutq doim bir-biriga ziddiyatda ekanligini isbotlagan edi va de ikkalasini solishtirib turib bir-biriga qarama qarshi holatlar yuzaga chiqarib bergan edi. Masalan, tilni xalq yaratadi, xalq unga saykal beradi, ishlov beradi, jilo beradi, nutqni shaxs yaratadi. Chunki nutq bu fiziologiya bilan bog'liq bo'lganligi uchun uning intonatsiyasi bor, tembri bor, tempi bor, boshqa holatlari bor, o'ziga xos jilolanish tomonlari bor. Bu bitta shaxsga, shaxsning nutq apparatiga bog'liq, lekin til nutq apparatiga bog'liq bo'lmaydi. U o'sha tarixan shakllanib, muayyan xalq tomonidan yaratilib, muayyan xalq tomonidan unga saykal berib kelinadi. Ikkinchisi, til umumiy hodisa. Til umumiy hodisa deganda uni umum yaratadi. Misol uchun o'zbek tilida 35 milliondan 50 tortib ayrim manbalarda 50 million deydi. 50 million odam shu o'zbek tilini yaratgan, yana uni asrlar silsilasida keyingi avlodlarga uzatayotgan bo'lsa, lekin nutqni bitta inson yaratadi. Kimning nutqi juda ohay nuqtai nazardan chiroyli bo'lishi mumkin, yoki qo'pol bo'lishi mumkin, dag'al bo'lishi mumkin, o'ziga xos bo'lishi mumkin-da, lekin tildagi umumiylik undan o'sha til birliklaridan hamma foydalanishga haqli. Lekin nutqning xosligi faqat bitta insongagina tegishli bo'ladi. Uning nutqini o'ziga o'xshatish uchun alohida malaka yoki mashq talab etiladi. O'sha ma'noda bittasi umumiy, bittasi xususiy deganda o'sha narsani nazarda tutishimiz kerak. Falsafiy kategoriyalar binoan ketadi bu yerda. Yoki ikkinchi tomondan olib qaraydigan bo'lsak, imkoniyat bilan voqelik, tayyorlik bilan hosilalik, yoki majburiylik, majburiylik bilan ixtiyoriylik, yoki birliklarning chegaralanganligi, chegaralanmaganligi, mana shular bo'yicha ham til bilan nutq ikkalasi bir-biriga ziddiyati qo'yiladi. Buni misol uchun til imkoniyat. Bu imkoniyat juda ham cheksiz. Nutq voqelik o'sha imkoniyatning yuzaga chiqishi sanaladi. Mana misol uchun mening ongimda daraxtlar haqida gapirmoqchi bo'lsam, o'sha oldimda qanaqa daraxt turishiga qarab turib, o'sha imkoniyatdan men voqelikka aylantiraman. Terak turadigan bo'lsa, tol turadigan bo'lsa, o'shanga qarab turib men kerakli so'zni olaman. Yoki o'sha tildagi qoidalar hamma uchun majbur, lekin shaxs ixtiyoriy ravishda yozishadi, yondashadi bundan. Endi uchinchi bir masala bu yozuv masalasi. Yozuvda bitta narsani bilib qo'yish kerak. Muayyan xalq o'z madaniyatining muayyan bosqichiga yetgandan keyingina yozuv yuzaga chiqadi. Yozuvda 3 ta asosiy bosqichlar bor. Bittasi bu pitagrafiya yozuv, keyin ideografiya yozuv va fonografiya yozuv. Pitagrafiya yozuv o'sha rasmli yozuv, rasmli yozuv hammada bo'lgan. Mana bizda ham o'sha Zarovsoyda g'orlarga chizilgan rasmlar muayyan ma'noni beradi. Ikkinchisi
Bu ideografi yazı. İdeografi yazı da muayyen bilgiler orkali tavuşları ifadeleşki ötürgen. Bana hazır ki biz fadilinlikten Latin yazı diye, bilesler Arap yazı diye malum bir nesalar şekiller boşaltılıyor. Yani mim belki m, m tavuşu bu Tolkien'da olingan avval Tolkien'da resmi çizilip durup şu piktografi yazı da şu su manasını bergen bo'lsa, sekin asta o'sha to'lqinni shakli M yozuviga o'tgan u ideografiya yozuviga misol bo'ladi va hozirgi yozuvimiz bu panografiya yozuvi. Panografiya yozuvi degani o'sha tovushlar qanday aytilsa, o'shanga asoslangan yozuv. Mana vatan deb yozadigan bo'lsa, V A T A ni tovushlarni eshitib, o'sha tarzda yozadigan bo'lsak, bu panografiya yozuviga misol bo'la oladi. Hozirgi amaldagi yozuvlar, latin yozuvlar